2020-yilning 31-oktyabr kuni soat 22:00larda 36 yoshli fuqaro o'zining jinoiy sheriklari bilan birgalikda bosqinchilik sodir etishgan. Ular oldindan jinoyat til biriktirib, egniga Milliy gvardiya harbiy kiyimini kiyib, yuzlarini qora rangli mato bilan yashirishadi. Rezina tayoqcha, kishan hamda pnevmatik o'q otar qurol bilan Matiz rusumli avtomashinada Toshkent tumani Tutzor mahallasi Nurmakor ko'chasi bo'ylab Lacetti rusumli mashinada uyiga kelayotgan 47 yoshli fuqaroni yo'lini to'sishadi. Shuningdek, haydovchiga nisbatan zo'rlik ishlatib, qo'llarini qayirgan holda kishanlab bosqinchilik sodir etishadi. Lacetti rusumli avtomobil egasini orqa o'rindiqqa o'tkazib, olib ketmoqchi bo'lgan paytda ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olinadi. Hodisa joyida ko'zdan kechirish jarayonlari davomida Matiz rusumli avtomashina salonidan ushbu shaxslar tomonidan qonunga xilof ravishda qo'lga kiritilgan davlat raqam belgilari mavjudligi aniqlanib, ular tegishli tartibda rasmiylashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat sodir etganlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 227-moddasi 1-qismi, hujjatlar, shtamplar, muhrlar, blankalarni, avtotransport vositalarining va ular tirkamalarining davlat raqam belgilarini egallash, nobud qilish, ularga shikast yetkazish yoki ularni yashirish va 164-moddasi 2-qismi A, B bandi bosqinchilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda.